Tepasi but-butunga o'xshayveradi mana. Sentra mashina qabul qildi. Hop, bu kishida bo'layotgan holatlari разгон chiqqanda tortib o'tgan ekan. Endi yurgani qancha desam, 140 ming yurdi dedilar. Hopdan bitta ko'raluvchi. Hop. Nima bo'libdi desam, kompyuter qildi, ozgandan keyin dopilish qilibdi. Ular bo'pti dedim. Oldin ochdi, katalizator bitta ko'raluvchi deb biz mana birgalikda ko'ramiz. Nomerlarga alohida tema. Deyishdi. Ha. Katalizator irib ketibdi. Havo chiqmadi, mashina ekan mana. Havo odam chiqaveradi.